Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, sog' omonmisizlar? Musofir yurgan aka uka, opa singillar, ko'pchilik aka ukalarimiz so'ragandi, patent o'zi to'lab beradigan ish chiqaring deb. Mana do'stlar, videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar, sizlar uchun ish topdik. Bu ishimiz Moskvada, do'stlar, Slavyanskiy bulvarda, metro Slavyanskiy bulvarda. Xullas do'stlar, videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar. Kanalga yangi bo'lsangiz, bir dona like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Turk firmada ish bor, do'stlar. Turk firmada ish bor. Штукатурщик, сварщик, santexnik, plita uradigan, gipsokarton qiladigan shunday aka ukalarimiz kerak, ishchilar, ya'ni o'zini ishiga javob beradigan. Har hafta bir kun dam olish bo'ladi bu yerda. Undan tashqari bu yerda patent, ishga kiradigan paytida diqqat bilan tinglanglar. Qo'lingizda московский patent bo'lishi shart, СНИЛС bo'lishi shart qo'lingizda, keyin СНИЛС, страховой polis, patent bo'lishi shart, cheklari полностью to'langan bo'lishi kerak. Ishga kirgandan keyin sizga ishga qabul qilgandan keyin har oyda registratsiyangizni, patent pulingizni o'zlari to'lab, o'zlari qilib beradi. Ishga kirib joylashgandan keyin dokument haqida kallangiz og'ritmaydilar sizni, do'stlar. Xullas, dokument haqida o'ylamaysiz, ishga kirdingiz, patent pulingizni to'lab beradi, registratsiyangizni qilib beradi, yotog'i бесплатный, olib borib olib kelish бесплатный, обед ingiz бесплатный, ужин ingiz бесплатный, завтрак ingiz бесплатный. Mana do'stlar, sizlarga ajoyib ish. Oylikka keladigan bo'lsak, eng kami 70 mingdan 75 ming rublgacha. Потолок 110, 120 ming oladi bolalar u yerda. Keyin bu yerda задержка si har oyning 10 idan 15 gacha oylik beradi, 20sidan to 25 gacha avans tushadi. Kartalaringizga tushadi, faqat официальный ishga olinadi, do'stlar. Mana sizlarga ajoyib ish, do'stlar. Shu chiqargan videomiz, ishimiz like arziydigan bo'lsa, bir dona like bosib qo'yinglar. Endi bir narsaga e'tibor qilinglar. Turk firmada ish bu. Dokument pulingizni tayyorlab beradi. Dokumentingizni to'lab beradi, patent pulini, uzr do'stlar. Patent pulini to'lab beradi, registratsiyangizni qilib beradi. Yotog'ingiz бесплатный, olib borib olib kelishi бесплатный. Утро, завтрак бесплатный, обед бесплатный, ужин ingiz бесплатный. Endi undan ortiq nima kerak masalan? Boringlar, kimga ma'qul bo'lsa ishni qilinglar. Штукатурщик mi, сварщик mi, santexnikmi, hamma narsangiz xullas бесплатный, sizga полностью без расход oylik tushadi kartangizga. Mana sizlarga ajoyib ish, do'stlar. Videoni максимум darajada like bosinglar, поделиться qilinglar, do'stlar, boshqa kanallarga, WhatsApp, Telegramlarga. Endi shu yerda bir narsani aytib o'tay. 85% odam kanalimizni obuna bo'lmasdan kuzatar ekanlar. Do'stlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlarda hech nima ketmaydi. Foydali videolar faqat bizning kanalda chiqadi. Ishlar bo'lsin, boshqa narsa bo'lsin, do'stlar. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Xayr, sog' omon bo'ling.